Bir dostumning Yevropaga makanlashganiga xiri yillar bo'ldi. Uzoq yil jigar rakida yat shaharda ko'zini yumdi. Ayolli yo'lpali, baribir shu yerda o'sgan. Ko'z yumish oldidagi birdan-bir orzusi ona til Uyg'ur tilida vidolashish ekan. Lekin afsus, hech kim chiqargan ekan. Shunga u ayoliga debdi, men tug'ilib olgan tunji til Uyg'ur til edi. Yig'ilsam ota-onam Uyg'ur tilida bezlaydi. Suratni izlaydi. Apam Uyg'ur tilida allay aytadi. Allay tatda uxlatadi, anlamay uxlamatdim. Keçecek göz yuymaydım, qor besishdan qo'rqaydim. Tunji bo'lib Uyg'ur tilida so'ygimni to'ydim. Tunji bo'lib Uyg'ur tilida go'zallikni sezdim. Tunji bo'lib Uyg'ur tilida erkinlik ishdim. Tunji bo'lib Uyg'ur tilida ixirga erishdim. Gap tushishni o'rgandim. Tunji bo'lib Uyg'ur tilida bildirdim menga lazimni. Tunji bo'lib Uyg'ur tilida ayon qildim aqliq salimni. Tunji bo'lib Uyg'ur tilida ko'z-ko'z qildim chatliqlarimni. Tunji bo'lib Uyg'ur tilida bayon qildim muhabbatimni. Uyg'ur tilida qurib chiqdim butun ruhiyat dunyoimni. Tilsiz bu dunyoning ko'rsiz gumronini. Go'shtinim boshqalarcha tajribaxonga aylanar. Qo'lim jushlik grammatika kitobi va lug'atga aylanar. Xuddi birisi mening og'zimda qilayotgandek. Chunki men uzun yaradan keyin ana yurtdan aylanib bu dunyoda adin bildim. Yana nurg'unlagan o'rganmalar va tillar. Til uyni joylarni hamisha aylash azobiga chimishi bor edi. İkinci tilning o'gayligidan qutulg'ili zodi bo'lmaydi. Men faqat mavjudman ana tilimda. Bilim ziminimda. Yo'l yo'q ishg'olga. Akibat